bizga beradigan eng muhim narsamizdan bittasi bu uni husni xulq qilib tarbiyalashimiz azizlar. Axloqli qilib tarbiya qilishimiz. Husni xulq qilib tarbiya qilishimiz. Chunki agar bola husni xulq bo'lsa, juda katta natijalarga erishadi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sizlarda islomda eng ulug'ilar bu husni xulqilar dedilar. Jannatda Rasulimiz alayhisolatu vasallamga eng yaqin o'tiradigan kishi husni xulq ekanligini aytdilar. O'zlari butun xulqlarini chiroyli qilgan yuborilgan payg'ambar ekanligini ta'kidladilar. Va o'zlari xulqdan namuna bo'ldilar. Shuning uchun bugun biz bolalarimizga eng birinchi xulqni berishimiz kerak azizlar. Tan olib aytaylik katta yoshdagilar. Avvalgidan ko'ra xulqida bolalarning qanchalik o'zgarish bo'lib ketdi. Avvallari ota o'tirgan uyda tomiga chiqmaslikni o'rgatgan xalqimiz avvallari ota bor uyda ovozini chiqarmaslikni o'rgatgan xalqimiz bugun otani oldida bema'ni narsani bemalol telefonda ko'rib o'tirishligida qanaqa xulq bor? Aytingchi. Qani bu yerda xulq, qani bu yerda odob? Ota ona bilan qilayotgan muomalalar. Avvalgi ota ona bilan hozirgi ota onalarning orasidagi muomalani farzandlar orasidagi qanchalik darajada o'zgargani agar bu ketish bo'ladigan bo'lsa, biz ertaga bolalarimizni qo'ldan berib qo'yamiz. Bolamiz hozir eng asosiy do'sti ham, oshnasi ham, maslahatgo'yi ham, hayotining mazmuni ham internet. Savol bersangiz ham Google'dan topyapti, dars so'rasangiz ham Google'dan topyapti. Biror narsa kerak bo'lsa ham shundan maslahat so'rayapti, otadan, ustozdan so'ramaydi. Ustozi o'sha internet. Unda to'g'risi ham bor, noto'g'risi ham bor, xatosi ham bor, hammasi aralash bo'lib, keyin bola umuman o'zgargan. Agar biz bolamizni qalbiga, azizlar, bizga bo'lgan muhabbati bilan Alloh va Rasuli muhabbatidan keyin bizni muhabbatimizni joylab tarbiya qilmas ekanmiz, u muhabbatni yo'qotib qo'yamiz. Bola aytadilar ulamolar. Otadan qo'rqish kerak emas ekan. Siyosatim bor, qattiq bo'laman deb aytadi. Bir odam bir kuni menga aytayapti. Domla dedi, "Men juda katta ishlarda ishlaganman, katta amaldor bo'lganman. Bir paytlar 4000, 5000 odam meni qo'limda ishlagan, shularga rahbar bo'lganman. Men korxonaga kirganimda odamlar titrab ketar edi, qo'rqib ketar edi. Oilamda ham shunaqa edim. Lekin meni o'g'lim jinoyatchi, giyohvand bo'lib qoldi. Nimaga bunaqa bo'ldi?" deydi. "Qo'rqmasmidi o'g'lim?" "Masalani mohiyati ham shunda-da," dedim men uni odamga. "O'g'lingiz sizdan qo'rqar edi. Allohdan qo'rqmasin. Shuncha sizni ko'zingiz tushmaydigan joyda xoliga ishni qiladi. Siz o'zingizdan emas, Allohdan qo'rqiting va sizni sevdiring edi." Uyga kelganda otadan qo'rqib ketish kerak emas, quvonib ketish kerak. Uyga kirganda otani ko'rganda bayram bo'lish kerak. Bola otani ko'rib quvonib, sevib oldiga borish kerak. Biz nima qilamiz? Ko'chada hamma ulfatchiligimizni, xursandchiligimizni, maishatimizni qilib uyga kirganda qovog'imizni solib janjal qilib kirib boramiz. Charchaganimizni aytamiz, diqqat bo'lganimizni aytamiz, uyga kiramiz deb hech qanaqa bizga masala aytmasa, muammo aytmasa. Muammo gapirma deymiz, charchadim. Bolamiz darsini gapirsa bor onangga bor. Charchaganman men, hech narsa qilmasin kerak. Bola nima qiladi? Yana o'zini maslahatchisiga kiradi. Yana unga maslahat beradigan o'sha telefon bo'ladi. Yana o'ziga o'xshagan bitta beodob do'sti bo'ladi. Natijada bolani tarbiyasi buziladi. Umar ibn Abi Salama aytadilarki, "Kuntu gulaman hijri nabiy sallallohu alayhi va sallam va kanat yadi futishu fi sahfa." Men dedi, yoshligimda go'daklik mahalimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga ovqatlansam, ovqat yeyotganda qo'lim u yoqdan bu yoqqa boraverdi dedilar. Tovoqda hali u oldiga borarkan ovqatlanish odobini buzib. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tabassum bilan unga qarab, "Ey g'ulam, ey bolam," dedilar. "Ovqat yeyishdan oldin bismillah ayt.
o'ng qo'lingda ye, keyin oldingdan ye deb o'rgatganlar. Umrimni oxirigacha mana ovqat yeyish holatim keyin shundan o'zgarmadi dedi. Mana bu tarbiya. Oddiy ko'ringan bilan demak bitta tarbiya bolani qalbiga joylayapti. Biz bolalar yoshligimizda mana kattalar o'tiribdi, ajib bir narsa bo'lardi. Otalarimiz yaxshi biladigan. Bir ishni qilmoqchi bo'lsak, agar otamiz yoki onamiz bolam shu ishni qilmay yomon bo'ladi desa darhol to'xtardik. Mana kattalar, qachon so'ragansiz biror marta otangizdan yoki onangizdan shuni hujjati bormi deganmizmi? Demaganmiz. Hozirgilarga aytinglar, agar ozgina dinni o'rganayotgani bo'lsa, hujjatingiz bormi deydi. Sahihmi bu hadis deydi. To'tta hadis otlagan xolos o'zi. O'qigan bo'lsa bitta kitob o'qigan. Gapi shu, hujjatingiz bormi? Qani dalilingiz? Ana odob qayerdan ketyapti? Aytganda itoat yo'qligidan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Ila an yu'addiba ar-rajulu waladahu khayru min an yatasaddaqa bisa'in" dedilar. İmam Tirmizi rivoyat qilgan hadisda Rasulimiz aytayaptilar, kishi o'z farzandini tarbiya qilib bir narsa o'rgatishi bir so'ni sadaqa qilishdan yaxshiroq, ya'ni bir so' bug'doy sadaqa qilgandan yaxshiroq. Bolasiga bir narsani o'rgatib qo'yishligi. Bolani ustozi ota-ona bo'lish kerak. Qo'lidan kelganicha o'zi o'rganib, mana jumalarda shuncha maviza bo'ladi. İnsof bilan aytaylik, kimimiz uyimizga borib, qani o'tiringlar oilam, kelin, qizim, o'g'lim, hamma yoshlar o'tirish. Men bugun jumada manaqa maviza eshitdim deb aytib beryapmiz. Holbuki bu sizga omonat. Yetkizish kerak, amal qilishga o'tish kerak. Ana o'shini yetkizib bolalarga shuni o'rgatiladigan bo'lsa, bu hammamiz uchun eng qulay tarbiya vositasi bo'ladi.